Assalomu alaykum, assalomu alaykum kuzatuvchilar, aka ukalar. Xudo xohlasa, biz video съёмка larimiz Namangan viloyat, Namangan tuman, Tepaoron qishlog'i, ya'ni o'zim xonadonimni olib boryapti, akalar. Hafta kuniga payshanba, 18 iyun. Xudo xohlasa, biz videolarimizni boshladik, aka ukalar. Xudo xohlasa, videoni bitkazib yubormasdan oxirigacha ko'ringlar, faqat zo'rlari chiqadi, hurmatli obunachilar. O'ta go'zallaridan so'raganlarga 5 dona qo'ydi lideridan boqaman degan hurmatli obunachilar, mana 5 dona to'qli variantidan. Hammasi разрез, xudo xohlasa tikka. O'ta go'zallaridan boqaman deganlarga mana tavsiya qilamiz. Hurmatli obunachilar, bular yosh oyligi 9, 10, 11 oylik atrofida. Xudo xohlasa, hali charchovi chiqqani yo'q. O'ta go'zallaridan boqaman deganlar mana tavsiya qilaman, hurmatli obunachilar. O'ta go'zallari. Soni 5 dona, ikkita qora kashtani bor mana, hurmatli obunachilar. O'zi toza, o'zi to'laydigan variantida mana. Kallalari o'zi qizil, o'ta go'zalidan so'raganlarga mana, hurmatli obunachilar. Soni 5 dona, xudo xohlasa bo'ybaslarini 75 plyusga ijolasiz olaverasizlar. Tish yormagan variantdan so'raganlarga o'ta zo'rlari, hurmatli obunachilar. Xo'sh, hurmatli obunachilar, videoni ko'p cho'zmaymiz. Buni bo'ladigan narxi 5 tasi bir joyga 5 million 900 ming so'mdan, доставка si O'zbekiston bo'ylab ketaveradi. Kimga ma'qul bo'lsa, aloqa chiqaverasiz. Xudo xohlasa, videoni o'tkazib yubormasdan oxirigacha ko'ringlar, o'ta go'zallari, faqat zo'rlari chiqadi. Hurmatli obunachilar, xudo xohlasa mana ikkinchi partiyamizga 3 dona, xudo xohlasa, qo'zi qo'chqorchalardan so'raganlarga o'ta go'zallaridan kelib, hurmatli obunachilar. Hammasi tikka dumba, toza Qirg'iziston Bishkek qo'zi qo'chqorlari. Hurmatli obunachilar, mana. Xudo xohlasa yosh oyliklari 3 oylik, 4 oylik atrofida. Hurmatli obunachilar, hammasi qo'chqorcha. Mana zo'ridan boqaman deganlar, meni qo'chqordan kerak deganlarga mana tavsiya qilamiz. Bo'y bastlari xudo xohlasa 70 plyusga olaverasiz, hijolatchiligi yo'q. 7 7 ishdan xudo xohlasa hech qanaqa muammosi yo'q. Hammasi o'ta go'zal. Zo'ridan boqaman deganlarga puli yengilidan kerak uka. Menga puli yengilidan kerak uka. Sekin boqib, qo'chqor qilib olaman deganlar mana bularni tavsiya qilamiz. Hurmatli obunachilar, xudo xohlasa o'ta go'zallaridan. Hurmatli obunachilar, bular yosh oyligi, bo'y bastdan aytib o'tdik. Xudo xohlasa telefon qilgan odam ishini bitiramiz. Narxi bir joyga bo'lsa 3 million 900 ming so'mdan, доставка si mutlaqo bepul. Ozmas vodiydan so'raganlar xayriga o'tib beramiz. Chunki uzoqqa chiqarsak, bizga доставка miz ozgina qoplanmay qoladi. Mana, hurmatli obunachilar, o'ta go'zallaridan so'raganlarga. Kimga ma'qul bo'lsa, aloqa chiqaverasizlar. Xo'sh, hurmatli obunachilar, 3-partiyamizga xudo xohlasa Gulbodom ona bolasidan so'raganlarga o'ta gigant onasi ham, xudo xohlasa zo'ridan boqaman deganlar mana. Bolasi urg'ochi, xo'sh, onasi menimcha qochdi. Endi bo'g'oz qisirlar 100% garantiya bergan, qo'chqor qo'sh bo'laverasizlar. O'ta go'zalidan so'raganlarga mana, hurmatli obunachilar, onasini bo'yi 85 plyusga olaverasizlar. Xudo xohlasa uyaltirmaydigan variant. O'ta ko'kraklari ham keng, o'ta polvon sog'liq, xudo xohlasa onasi. Yoshi 4 tishdan 6 tishga endi chiqyapti, hurmatli obunachilar. Mana bolasi ham bitta ham aytaverasiz, hurmatli obunachilar. Zo'ridan boqaman deganlarga. Mana bolasi, hurmatli obunachilar, o'ta go'zal. Bolasi urg'ochi, xudo xohlasa yosh oyligi bir 3 oylik atrofida bolasi. Mana, hurmatli obunachilar, ko'rishlar mumkin. Zo'ridan boqaman deganlar tavsiya qilamiz. Xo'sh, hurmatli obunachilar, buni ko'p cho'zmaymiz. Uni rosa maqtaverishdan ham keragi yo'q. Bu tushungan odam telefon qilaveradi. Narxi 14 million so'mga, доставка sini O'zbekiston bo'ylab qilib beriladi. Kimga ma'qul bo'lsa, aloqa chiqaverasizlar. Vodiydan so'raganlarga ozmas xayriga o'tib beriladi. Bolasi bitta ham aytaverasiz, o'ta go'zal. O'ta polvon sog'liq bo'ladi, xudo xohlasa. Onasi ham kichkina qo'ymas. Kimga ma'qul bo'lsa, aloqa chiqaverasizlar. Hurmatli obunachilar, xudo xohlasa mana o'ta go'zalidan so'raganlarga, xudo xohlasa yosh oyliklari 10, 11 oylik tish qolgan, xudo xohlasa liniyasi, xudo xohlasa javob zo'ridan so'raganlar. Bir dona qo'chqori bor. Xudo xohlasa ana ko'ringlar, o'ta go'zalidan so'raganlarga. Xudo xohlasa hali tish yormagan bular, hali qo'zi, to'qli. 3 dona urg'ochi, bir dona qo'chqoridan so'raganlarga tavsiya qilamiz. O'ta go'zallari, o'ta sifatlaridan so'raganlarga mana, hurmatli obunachilar, o'zi to'laydigan variantlari. Zo'ridan boqaman deganlarga mana, hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa bo'y bastlari 80 plyus minusga olaverasizlar. Hammasi o'ta go'zal, o'ta tinig'idan so'raganlarga. Qo'chqor bilan bitta ham to'riq bosdi. Qo'chqordan o'ta lideri, o'ta go'zal edi. Mana, hurmatli obunachilar. Mana shu qo'yimizni dokument kelsa, xudo xohlasa, dokumentini chiqartirib beramiz, xudo xohlasa. Liniyasi bor, garantiya qo'ylar hammasi. Javob zo'ridan boqaman deganlarga mana 4 dona keldi, hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa, o'ta go'zalidan so'raganlarga, o'ta lideridan boqaman deganlarga, bir qo'riq qilib boqaman deganlar, mana bularni tavsiya qilamiz. Mana, hurmatli obunachilar. O'ta go'zallar. Kimga ma'qul bo'lsa, xudo xohlasa, telefon qilaverasiz. Narxini qulay narxda, xudo xohlasa, eldan chiqib ketmagan holatda qilib beriladi. O'ta go'zalidan so'raganlarga mana 4 dona. Aloqa chiqaversa, telefon qilgan odam ishini bitiramiz, xudo xohlasa. Kelib ko'raman deganlarga lokatsiyani tashlab beramiz. Mana, hurmatli obunachilar, zo'ridan boqaman deganlar, toza simjun, toza arashandan boqaman deganlar. Bitta ham to'g'ri bor. Quloqlari xudo xohlasa, mana shu ikkitasiniki 18, buni ikkalasiniki 19 plyus. Shu bilan mana buniki 19 plyus. Kimga ma'qul bo'lsa, aloqa chiqaverasiz. Videolarimiz xato kamchiliklar bo'lsa, oldin yozing. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.